Do'stlar, men ko'p gapiryapman. Alisher Navoiy kutubxonasiga borib ishonmasanglar tekshirib ko'ringlar. U yerda rus kampirlar bor. 101, 107 yoshga kirganlar. Undan ham ko'proq yoshga kirishadi. Nimaga bilasiz ularmi? Ularga 107 yoshga kirishdi. Ular kitob o'qiydilar va davomini bilgilari keladi. Bizda yomon narsalar nima bilasizmi? Amaqimni gapirib bering. Pensiyaga chiqib olganimizdan keyin uyda o'tirib qolamiz va zerikishni boshlaymiz. Ha, yaqinda bir shogirdim gapirib qoldi-da. Ustozimga savol berdim. Ustoz, bu kitoblaringizni qachon o'qib bo'lasiz? Qachon bu tamom bo'ladi? Birinchidan kitoblarim aynib qolmaydi. Ertaga pensiyaga chiqaman-ku, nima qilaman? Kitoblarimni o'qib o'tiraman. Agar kitobni o'qimasangiz, uzoqqa yetib borish qiyin. Yana bir narsani gapirib beraman, Mirzakarim Norbekovning gaplari. Bir kuni Mirzakarim Norbekov otasiga savol berdi. Ota, nima uchun siz do'stlaringizga qo'shilmaysiz? Do'stlaringiz juda chiroyli, kostyum shimlari bor, mashinalari bor. Siz yosh bolalar bilan o'ylaysiz dedi. O'ynaysiz dedi. Otam savolimga javob qaytarmadi. Oradan 30 yil vaqt o'tdi. Otam savolimga javob qaytardi. Bolam, esingdami shu bunaqa savol bergan edik? Ha, ota, esimda, shunday savol bergan edim. Otam aytdilar. Shu havas qilayotgan do'stlarim qayerda? Ada, bittasi ham qolmadi, hammasi o'lib bo'ldi, bitta siz qoldingiz. Bolam, bilarmiding meni astmam borligini? Bilarmiding meni yuragim bir marta infarkt bo'lganini? Agar men u do'stlarimga qo'shilganimda nima bo'lardi? Ular kasalliklar, muammolar to'g'risida gapirardilar. Men ham uzoqqa bormasdan ketgan bo'lardim. Meni yosh bolalar bilan o'ylaydi deding. Bilib olgin bolam, haqiqiy hayotda yosh bolalar yashaydi. Ular hech qachon o'lim, kasallik va muammolar haqida gapirmaydilar.